Daydi to'ti qaytdi. Xotin o'zing bas. O'zing bas xotin. Bir haftadan beri qayoqda yuribdilar? Daydi Hozir ko'zimga tiqib olasan xotin. Pichoqchi. Qayerda edingiz? Hozir hammasini tushuntirib beraman. Saval so'yib tashlamoqchisan. Qotil. Kanishni tushuntirasiz. Qulog'im sizda. Kallamni uzib tashlamasang aytaman. Tushuntirishga harakat qilyapman-ku. Xotin, mana shuncha yashagandan keyin bitta xulosaga keldim-da. Onam aytardilar. Hurmat ko'rmagan joyingda bir kun ham qolma derdilar. Mana shuning uchun bir haftadan beri ko'chada yurdim. Ha, nima? Bu uyda hurmat ko'rmadilarmi? Hurmatli er? Nima? Uyingizdan iloj chiqqanmi? Bu savol emas, bu javob. Ha. Ha, yo'q. Ha. Men uni hozir ko'rib turibman. U atlas kiyib olgan. Qani? Qo'lim bilan ko'rsatmayman, lekin u yaqin atrofda turibdi. Kasso ekansiz. Nimaga qaytib keldingiz? Yuravering ko'chama-ko'cha aylanib. Dal shu yurmoqchi edim, lekin pulim tugadi-da. Ras hurmat ko'rmagan uyda bir kun ham qolmaslik ekan, men ham ketaman. Hey, bu yoqda kun ko'rmagan sen emassan, bu yoqda kun ko'rmagan menman. Oldingi videolarimiz ko'rgin, u yoqda jabrdiyda menman. Chalg'itmang, men baribir onamnikiga ketaman. U yoqda meni hurmat qilishadi, izzat qilishadi, meni ko'nglimga qarashadi, nima xohlasam berishadi. Bu yoqda bir kun ham qolmayman. O xotin, bu fikrda qayt. Men borib keldim, u yerlar uncha zo'r joy emas. Xotin! Oy, bobo qaytdi. Kesillar. Kim qo'ptiladi, a? Qanday? Rasvo. Oyijoningiz to'g'ri aytgan ekanlar. Hurmat ko'rmagan joyda bir kun ham qolmaslik kerak ekan. Safaringiz vashshi tez qaribdimi, xotin? Adashib borib olib kelyapti Maliza. Ha, endi onajoningning mehriga to'ygin dedim-da. Axir sen u yerda hurmat ko'rgansan, izzat ko'rgansan. Hurmatni bilmadim-ku, lekin rosti izza qilishdi. Kiring uyga, har qalay begon emassiz. Uylarda yeyishga u narsa bormi? Qotgan u narsalar bor. Rahmat. Agar shu uydan chiqsam, it bo'lib ketay. Shuncha eskilarimiz bekorga aytishmagan. O'z uying, o'lan to'shaging.